Assalamu alaikum hammaga. Bugungi reaksiyamizni Minor Fit Uzmi to'lqinlar uzra parvoz tiligina berib o'tamiz. Minor Uzmi kanalidan 3 yil oldin chiqqan 408 000 prosmotrga ega bitta like. Boya bosib qo'yganini kirib 1882 ta kommentariyaga ega kommentariyaga omad deb yozib qo'yamiz. Obstanada pasti hech nima yo'q. Eshitamiz. Sen uzrep, da bes uzrep. Tekstini yaza olgan uzrep. Minusu taza qilgan uzrep. Da bes uzrep, mana bes uzrep. Aslida nega rep, ses uzrep. Ses uzrep, qana ses uzrep. Boldi tamam bo'p ses uzrep. Rep bermas ekan sila uzrep. Dori farasa ekan sila uzrep. Tipa uzrepga dis. Yo'nalishlar tipa. Dis direkt. Eslab qolinglar sizlardan ustun doimgidek o'sha bes uzrep. Bizni kuzatdi hamma uzrep. Boldi tugadi drama uzrep. Tushunishga harakat qil uzrep. Vertikal qulash yetdi domiga. Faqat bizda rep yetar maromiga. Endi qo'shib uzrep davomiga. Biz chiqa oldik uzrep domiga. Ko'rmaylar g'irt parazit bo'lib. Haydasa ham ketmas marazit bo'lib. Shans berdikmi? Tajim turdik. Qomadinglar. Biz kuldik. Yana qancha so'rab yurasizlar litsenziya? Sanamat menga bo'ldi pretenziya. Shuncha yillik sana ijoding bir qana sheriginsiz ham bo'lding bir pul. Tilimi qichitma. Bu nima qiliq? Mana biz uzrep qolganasini. Tuzitganidik qoldim atini. Jotqimadinglar bizdan berkinib. Davstinglardan biz kulganidik. Yiqildinglar no biz turganidik. Yura olmadinglar biz yurganidik. Auditoriyani biz urganidik. Sallaga orzu bizdagi muxlislar. Yana chiqdi yana sinu xulislar. Mana eshit qo'lingdan kesa. Javob qilib ko'r kulgila kesa. Biz rep doim patriarxat. Bizdan omimiz jenskiy rep bu axlat. Javob yozishni xayolingga keltirma. Kim yutdi? Jenskiy bu rep axlat deganda patriarxat deb turdi-ku. Erkaklar rep bu shoqona rep aytyapti-da. Sizni jinsni aytayotgan yo'q. Qo'lingga keltirma. Shedevr eshitib o'tir mana. Zakana mana lekin dislikchilarim orasida san. Kim uzre? Mana biz uzre. Kerakmas edi bu uzre. Uzrepmas edik biz tanlamadik. Taqdir tanladi biz uzre. Eslab qol mana biz uzre. Sen uzrepmas mana biz uzre. Ovozingni bizga chiqarib ko'r. Tez bilib olasan kim uzre. Qara biz siz rep chota ishsiz rep. Biz bo'lmasak chota ishsiz rep. Biz bo'lmasak chota ishsiz rep. Chunki rep emas biz siz rep. Qani kim so'z? Bizga aytsin rep. Qo'lidan kelsa qani aytsin rep. Yo'q uzre bo'ldi yo'q uzre. Ko'nikira endi biz uzre. Chiqtilar rep bermas bangisilar. Tipa kafti xo'p rep. Endi rep deganda ko'pchilik va chekishni shunaqalarni narkologiyani tushunadida. Rep emas rep. Ana bu rep. Hayoti rep budib yo'q qolgansizlar. Hammalar cho'qinishni yorib yuborgansizlar. Baxtil deb o'ylama yorib yuboraman seni. Rep tomidan itarib yuboraman seni. Sistemadan chiqarib yuboraman seni. Xullas tushunding yorib yuboraman seni. Meshat xudo yorxonmisan? Kutilmagan rep hayronmisan? Nega o'liksizlar? Nega jonsizsizlar? Yo'q tomondan juda noziksizlar. Tam xijolat sal rep degani. Rep bo'lish kerak, axir rep degani. Bitta sutda rep berman deb o'yla. Ana ketdi antivirus bo'yla. Hamma billa o'zi kimga ketgan. Konus ayt. Panch tiqib ketadi shu yerdan. Rep bo'ldi kerak emas. Rep bu ekvalif sanga kerak emas. Juda injiqman, ko'p rep kerak emas. Dashi skriptdan it manga kerak emas. Eminemmi sana dahoi? Lekin biz qo'yamas bugun sani bahoi. Bittasi ham studiyani tushunmasa-da. Ijodkorman deb kuldirmasa-da. Instagramda man gap ketqimasan. Ijodkormiding yoki nimasan? Instagramda man malikasi emasman. Vaqtim yo'q bugun. Onlayn emasman. Realda ko'rishib hal qilasizlarmi? Ijod o'z Instagram kam kiradi. Sizlar. Past kirmaydi. Qulomislar buni bilasizlarmi? Repda ham mengacha botib ayta olaman. Sengib ko'r, qaytib olaman. Menga past nazarda qarama. Asorati bor. Bu ikki reperni zo'r. Jasorati bor. Javob qilganlarni. Tang ahvoli bor. Obro'yini to'kma. Axir uvoli bor. Ko'p kuzatdik. Faqat biz dastoyni emas. Ishlagan joyimiz. Bizni qo'ymaymiz. Tusamiz dedikmi? Bizni qo'ymaymiz. Ijod zamini. Tusmir biz to'ymaymiz. Like 3.
kem uzre mana man uzre san uzre da bas uzre tekstini yoza olgan uzre minusi toza qilgan uzre da bas uzre mana bas uzre aslida ne kerak ses uzre ses uzre mana ses uzre bo'ldi tamom bo'p ses uzre rapper masakan sila uzre dori parasakan sila uzre esla polina sidan ustun doim gidek osha bas uzre bizni kuzatdi hamma uzre bo'ldi tugadi drama uzre tushunishga harakat qil uzre farqi bor uzre bilan uzre kim uzre mana bas uzre kerakmasida uzre uzre masidek biz tanlamadik taqdir tanladi biz uzre eslab qol mana biz uzre sen uzre emas mana biz uzre ovozingni bizga chiqarib ko'r tez bilib olasan kim uzre qara biz sizre chota ishsiz rep biz bo'lmasak chota ishsiz rep biz bo'lmasak chota qishsiz rep chunki rep emas biz sizre qana kim so'z bizga aytsin rep qo'lidan kelsa qani aytsin rep yo'q uzre bo'ldi yo'q uzre ko'nikini endi biz uzre Xo'sh, so'rayapti akam. Xo'sh, zo'r panchlar bor, pasti disk trek sifatida. Kingrek samizga berishimizni yozib ketamiz. Kanalga rivoj uchun bir obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Bir like, bir kommentariya. Yetadi shuman.